Assalomu alaykum. Hozir men Niderlandiyaning Harlem degan shaharda turibman. Bu yerda odamlar ishga ketish uchun poyezdda ketishadi. Agar mashinada ketadigan bo'lsa, ko'p benzin ketadi. Uni benzin ham qimmat. Uning uchun poyezdda ketishadi. Uydan birinchi velosipedda minib, stasionga keladi. Stasionga kelgandan keyin velosipedini mana shu joyda podvolga qo'yishadi. Rosa ko'p. Ham adashmashlik uchun mana shu nomerlar ham ko'p bo'lishgan. Agar bu yerda vespetizdami chiqib ketadigan bo'lsa, mana shu joylarda tekingi nasoslar bor, shunday kelib damlasa bo'ladi.